Так, bemasa futbolligini bir ko'raylik endi, qanaqa ekan endi bu. Ha? Nima deysizlar shunga? Yana o'sha bo'lib qolibdi-ku. Ну да, shunaqaroq почти да. Lekin нормальный, unaqa yomon emas ekan, oqilmadi. Assalomu alaykum, va alaykum assalom, nima gap? Bananza, Bananza ham o'ynab yuboramiz. Zo'rmisizlar, чёткий, yaxshi bermasa kerak. Nega? Nimaga? Вообще o'yin zo'r bu. Mana buni aytyapsizmi, Big Bass aytyapsizmi? 70 ta aylantiraylik boshlanishi. Ikkinchi скорость ga qo'yib aylantiramiz 70 ta. Qani ketdi, 70 ta aylantiraylik. Endi skaterni ko'ramiz qanaqaligini. Baliqlarni o'rniga bu yoqda, baliq ekan bu yoqda ham. Baliq o'rniga ketsa, baliq ekan bu yoqda ham. Ke onasini yesin, baliq ekan. Skatera buni ko'zim yo'q, kubikmi yoki skatera? Skatera kubikmi deyman, shunga ko'rinadi shunaqa. A, kubik ekan, ey, yana nima? Oltin to'pmi nima, shunga o'xshagan narsa ekan, a? Ustida balig'i ham bor ekan. Нормально, нормально, нормально. Avtoda qo'yib yuboramiz dedi, bundoq qilamiz dedi. Avtoda 50 ta turboda aylansin. 50 ta aylangandan keyin уже sotib olsak bo'ladi. Sotib olsak keyin bo'ladi keyin. Oltin to'p. Золотой мяч mi? Oltin to'p. Bugun chiqdi, bugun chiqdi deysizmi shunda? O'sha vaqtda yo'q, Doniyor nima gap? Пока 0 atrofida turibmiz. Ozgina plyus noldamiz hisoblasam bo'ladi. O'yincha talbomi bo'ladi, bo'ladi. Sanoz 34. Хотя agar lekin layklarni 100 ta qilsak, чётко от души чётко bo'ladi lekin. Layklarni 100 ta qilish problema emas lekin. Hozir 100 tadan ko'p odam turadi, chiqib ketib qoldi. O'yin almashtirsam chiqib ketaveraman, e'tirozim bor. Hop. Hop, bormi, bormi, bormi? Astiga yo'q ekan, yo'q ekan. 80 dan ozgina aylantiring. Qo'lda tag'in ikkinchi скорость da. Ketdi, ketdi, ketdi. Tushib bersa mazza bo'ladi lekin. Tekinidan ushlab bersa mazza bo'ladi. Hop, давай, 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 давай. Uchinchisini ham ber, uchinchisini ham ber, uchinchisini ham pastga tushib ketib qoldi. Блин, ikkala tomondan pastga tushib ketdi. Ну, молодец, ну, молодец, молодец. Kecha lekin vampir yomon bo'ldi. Бля, 500 million aylantirib tashladim. Onasini yesin. Lekin 500 mingdan ushlab turib baribir o'ynamaganidan keyin alam qildi. Skater 500 mingdan skater ushladim, lekin o'ynamadim. Shunisi lekin alam qildi. От души alam qildi lekin shunisi. Yu, nima bo'lyapti? Bek House. Bek House? Bek House nima bo'ldi o'zi? Bek House. Big Dog House akasimi yo Bek House degani ham bormi? Bek House qanaqa bo'ldi endi? Yo, endilar ushladi. Bormi? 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 Sizga yo'q, siqib olaman, короче. Bu qanaqasi bor ekan? Без шанс на повтор. А, шанс на повтор anavga o'xshagan, otlarnikiga o'xshagan bular. Так, mega spin, mega spin olib ko'raylikchi, qanaqa ekan? Давайте mega spindan boshlaymiz. 2 millionga mega spindan ketdi. 2 millionga mega spin ketdi. 250 spin chiqdi. Yo'q. Ikki taraflama o'ynaydi bu. Ikki taraflama. Ikki taraflama 1 3 4 5 5 talik skater. Hop. 25 ta ekan. Hop. Anu zombilarga o'xshabmi? Qizili ko'pi bo'ladi. Tushunarli, tushunarli. Hop, qizildan boshladi. Qizil komanda ketdi mana. Qaysi komanda yutadi bu jigarlar? Qaysi komanda? Qizil komandami, ko'k komandami? Qizil komandami, ko'k komanda? Chalbratmi yoki anu Chingizmi? Nima edi? Chingizdirmi deylar, qanaqa edi? Soqolli beradi. Hop, qizillar oldinda, kalbratlar oldinda lekin. Kalbratlar oldinda lekin, нормальный, нормальный. Kalbratlarga hozir yana bitta tushib bersa, o'sha 2x ga o'tib kalbratlar. Ko'k tushdi lekin. Lekin ko'klar ham past ketmayapti lekin. Comeback qilmoqchi bo'lyapti ko'klar. Нормальный. Hop. Hozir hisob 2-1. O, lekin qizillar birinchi bo'lib qoldi. Qizillar birinchi 2x ga chiqib oldi. Hisob 3-1 ketyapti. Qizillar oldinda. Qani ko'ramiz, дальше, дальше. Ko'klar comeback qilib yetib olalarmikan? Yo qizillar oldinga chiqib ketib qolarmikan дальше? Qani, qani, qani. Baka bahs yaxshi ketyapti. Ikkalasi ham jim o'tiribdi chiqmasdan. Qizili ham, ko'klar ham jim o'tiribdi. Agressiv hujum bo'lmayapti. Давай, давай, давай. Qani endi chiqsachi bu yoqqa, ey, nima qilyapti bular? Hop, qizillar bor, yaxshi. Qizillardan yana bitta gol. 4-1 hisobda qizillar yana oldinda, jigarlar. Qizillar yana bir oldinga chiqib oldi. O'zi oldinda edi. Tepa yana ham oldinlashib ketdi. Hop. Yo, mana buni qaranglar. Oh, bahs qaranglar ahvolini. Birdaniga ikkalasi tushib olib, lekin qizillar baribir oldinda yuribdi. Yaxshi shartlama, yaxshi yo'q. Ha, shartlovchi emasman chunki man yer, ye. Hop, нормальный. 5-2 qizillar oldinda. Hop. Va yana bitta qizil tushsa 3x ga chiqib oladi bular. Qizillar yana bitta bo'lsa 3x ga chiqib oladi. Hop, ko'klar bo'lsa 2x ga chiqar ekan. Xullas, durang bo'lsa, onasini yemsa, ikkalasi ham 10x ga chiqsin, durang qilsin, нормальный bo'ladi. Eng zo'ri shunisi. Durang bo'lsa, eng zo'ri mana shu. Eng чёткий si. Manga foyda bo'ladi. Давай, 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 давай. Hop, qizillar нормальный 3x ga chiqdi. 3x ga chiqib oldi. Yo, penaltilar seriyasini berganmiz. Balki, balki, balki. Так, 3x ga chiqdi lekin. Hop, ko'klarchi, ko'klar o'tiraveradi mana shunday 2x ga ham chiqa olmasdan. O'tiraveradi mana shunaqa. Давай, bitta ko'kdan tashla, 2x bo'ladi. 10 ta plyus beradi. 10 ta плюсовой spin bo'ladi. Hop, bor. 10 ta плюсовой spin bor. Ko'klar 2x ga chiqdi. 10x ga ham chiqish kerak. 10x ga ham chiqish kerak-da endi 10x ga. Ko'klar ikkalasi ham chiqib qolsa, lekin 10x ga mazza bo'ladi. Vo, nima bo'lyapti? Penaltimi? Shtrafmi? Nima bo'ldi hozir? Nimadir bo'ldi lekin hozir. Nimadir bo'ldi lekin. Nima bo'lyapti? Yo, to'p 1da 750x mi? Да. Nima bo'lyapti? YouTube yangilanmi? YouTubemi? Shunaqa shekilli. Hop, 3x ni ushladi. Нормальный, нормальный. XP lekin nimadir bo'lyapti XP lar bor. XP lekin nimadir bo'lib ketdi lekin nimadirlar bo'lib ketdi. Yo, layklarni bosib qo'yinglar, jigarlar, layklarni. Ey. Tenglashtirib qo'yaylik layklarni. Nima bo'lyapti u yerda? Umuman ko'rmadim, nimani ko'rmadim, jigar. Hech kim o'yinga chiqmagan. Ya man chiqqanman, lekin bunisida emas, bunisidan birinchi marta o'ynashim. Hali lekin 10x ga Big Bassdan chiqqanman. Bir marta ko'p qilgan. Hop, 120. Mayda summada, juda mayda summada. Juda mayda summa o'ynayapti-da boru. Big Bass menligini o'ynab olamiz shekilli. Big Bass Bonanza 1000 bor edi-yu, Bonanza 1000. Splash emas, именно Big Bass Bonanza 1000. Shunisini o'ynash kerak. Hop, qizil bor. Yana bitta qizil bo'lsa 10x ga chiqadi lekin. Yana bitta X bo'lsa, yana X nima qizil. Futbolistmi kim u? O'sha garchi kim bo'lsa ham qizil. Qizilidan, qizilidan onasini, qizilidan. Voy joningnasan, mana 10x. Mana jigar, qanday kim aytganda hozir mana shuni umuman ko'rmadim deb qiz shu 10x chiqqanini mana. Nozimjon, jigar mana. Mana endi ko'rayotgan bo'lsangiz, siz uchun chiqarib berdi-da. Yo, ana 10x ta mana urib beryapti endi даже. Нормальный mi? Нормальный mi? Нормальный mi? Чёткий mi? Нормальный, нормальный. Ko'klar, op, yana 10 ta spin bor, нормальный. O'ta go'zal, manimcha aytganimdek bo'ladi, jigarlar. Ko'klar ham 10x ga boradi shekilli, по-моему, boru. Ikkala tomonda penaltilar seriyasi bo'ladi. Men aytdim, ko'rdim, omad. Men aytgandim, ko'rdim, omad. От души, от души. Hop, hop, hop. 20 ta spin bor. 20 ta 5 marta хотя бы 10x dan tushib bersa, нормальный bo'ladi. Нормальный bo'ladi. 20 tada 3 ta ko'k tushib beradimi? 3 ta ko'k брат lardan tushib beradimi? Ko'k jamoa. Ko'k burchakli jamoa. Nima qanaqa bo'ladi onasi? Hop, yana 10x, yana 670. Kam bu, kam bu. Arzonga sotib olganimda, essiz arzonga sotib olganimda. Kim bilan olgandim? Shu arzonga olganim mana shunaqa bo'lyapti-da, kattaroq summaga olganimda lekin нормальный bo'lar edi. Ну mayli. Ну mayli, mayli, mayli. Hop, ko'klar. Penaltimi nimadir qildi ular, shtraf urdimi, nimadir tepdi, короче. Yo. Давайте bosamiz, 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 layklarni ham bosamiz, jigarlar, layklarni ham bosamiz. Mayli, lekin o'yin нормальный ketyapti. Нормальный bo'lyapti. Ya'ni ikkita ko'kidan bersa, ko'klar ham 10x ga chiqadi. Hop. Prezident, молодец, блядь. Summani ahvolini qaranglar, ahvolini qaranglar. 4 million o'ynadi endi. Endi 4 million o'ynadi, блин. Hop, yana bitta ko'k, yana bitta ko'k kerak. Yana bitta ko'k bersa, bu ham 10 x ga chiqadi, keyin плюсовой 10 ta spin beradi. Плюсовой 10 ta spin beradi, beradi. Hop, hop. O, mana 1 million. Bo'lar ekan mana shunaqa 1 million, 1 million o'ynab bersak. Bo'lar ekan mana shunaqa o'ynasa, ona qilsin. Давай, давай, давай. Bitta ko'kadan tashlab bersa, u ham 10 x ga chiqadi, плюс 10 ta spin borda. 10 ta плюсовой spin beradi. Oy, joningdan. 270 ming, хотя бы mayli, хотя бы. Хотя бы, de. Хотя бы. Хотя бы. Give XP, ye. Agar u ham 10 ga chiqsa, вообще o'tda go'zal bo'ladi. Bir dona ko'kidan kerak, bir dona ko'k. Bir dona ko'kidan oxirgi spinni berib yuborsa, oxirgi spinni berib yuborsa, o'tda chiroyli bo'ladi, lekin bor, lekin bo'lmadi. Lekin bo'lmadi, mayli, 5200 o'ynaverdi.